Yer nazorati. Mamlakatimizda har bir qarich yerning ham o'z egasi bor. Bu boradagi sohaga doir qonun va qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida Kadastr agentligining Qashqadaryo viloyati boshqarmasi va uning tuman shahar bo'limlari tomonidan 2024-yilning o'tgan 6 oy mobaynida yer va kadastr nazorati bo'yicha sohaga oid ishlar amalga oshirildi. Mazkur ma'lumotlar jurnalistlar uyida o'tkazilgan matbuot anjumanida ommaviy axborot vositalari vakillari jurnalistlarga keltirib o'tildi. Bugungi matbuot anjumanida yer va kadastr sohasida 2024-yilning 6 oy davomida amalga oshirilgan ishlar bo'yicha hisobot taqdim qildik. Oxirgi paytlarda kuzatadigan bo'lsa, mana yer qonun buzilish holatlari juda ko'payib boryapti. Go'yoki men bir joyda borib egallab oladigan bo'lsam, uy-joy qurib oladigan bo'lsam, shunga egalik huquqi beriladi. Kecha qurib olib turib, bo'ldi mana shuni 2018-yildan oldin qurgandim deb shunaqa holatlar ham bo'lishi mumkin, lekin bu inson omili aralashmagan holda O'zbek kosmos tomonidan o'sha yilma-yil qaysi yil qurilish boshlangan, qachon tugatilgan buni aniqlik kiritilib, o'sha komissiya tomonidan ko'rib chiqilgandan keyingina egalik huquqi berilish masalasi ko'rib chiqiladi. Muloqotda so'zga chiqqanlar yanvar-iyunda mas'ul vakillar tomonidan hudud bo'ylab o'tkazilgan monitoringlar davomida 2075 ta holatda 510.7 gektar yer uchastkalarini o'z boshimchalik bilan egallab olish va ushbu yer uchastkalarida noqonuniy imorat qurilishiga oid qonunbuzarliklar aniqlanganligi bo'yicha ma'lumot berishdi. Hurmatli bugungi matbuot anjumani ishtirokchilari, so'zim avvalda bugungi kunda muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan davlat boshqaruvida xalqimizni bevosita ishtirokini ta'minlash, ochiqlik, oshkoralik siyosatini qo'llab-quvvatlashda izchil mehnat qilib kelayotgan barcha ommaviy axborot vositalari vakillari hamda siz azizlarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Bugungi anjumanda O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi Kadastr agentligining Davlat kadastrlari palatasi Qashqadaryo viloyat boshqarmasi tomonidan 2024-yilning 6 oy davomida amalga oshirilgan ishlar xususida qisqacha hisobot bermoqchiman. Boshqarmaning asosiy faoliyatiga yer fondining toifalari, turlari va yerdan foydalanuvchilar bo'yicha taqsimlanishi hamda undan foydalanish to'g'risidagi milliy hisobotni yuritishni ta'minlash, aholimizga kadastr sohasida davlat xizmatlarini ko'rsatish, yer va bino inshootlariga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish kabi muhim vazifalar kiradi. Mazkur murojaatlar asosida 20 mingdan ziyod jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan yer uchastkalari va ko'chmas mulklarga kadastr pasportlari tayyorlanib, davlat xizmatlari markazlari orqali mulkdorlarga taqdim etildi. O'tgan 6 oy davomida eng ko'p kadastr hujjatlari Qarshi shahar, Qarshi tumani va Kitob tumani filiallari tomonidan tayyorlanganligi alohida qayd etildi. Anjuman so'ngida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan javob oldilar.